Hammaga assalomu alaykum. Artur Farushlar kanallari. Ahvolinglar yaxshimi? Xo'sh, yangi event Joker va yangi turnirlar, yangi missiyalar va hamda yangicha AI. Bu turnir Joker bilasizlar. Mana Joker nimasi ma'lum. Ammo Joker oxirgi 2 yilda, bu yil va o'tgan yil Nilo, ya'ni noma'lum qanaqadir dronlar bilan kelyapti. Xo'sh, va kontraktlar, super kontraktlarda 3 ta missiya berilyapti. Joker korobkasi ol, zombi o'ldir va Nilo dron o'ldir. Xo'sh, Nilo dron o'ldirish va zombi o'ldirish anchagina oson. AI va Blitzlarda bu tez bo'ladi, chunki ana men bir 5 ta o'yinda 249 ta to'pladim va bir ikkita turnir o'ynadim. Menimcha bitta o'ynadim. Va qurilishda Joker. Xo'sh. Mana paklar ham kelgan yangi. Xo'sh, vaqtni olib o'tirmaymiz bolalar. Kelinglar, sizlar bilan video ko'rib chiqamiz. Turnir qanaqa karta va Blitz qanaqa karta va o'tgan yilgi bilan nima farq qiladi? Kelinglar, men sizlarga barcha javoblarga javob beraman va bitta narsaga kelib to'xtalamiz. Men sizlarga plus tomonni aytib o'taman. Men modifikatsiyani ham qo'shib o'ynaganman. Ba'zilar modifikatsiya, ba'zilar modifikatsiyasiz. Masalan, Dikobraz men modifikatsiyasiz qo'yib olganman, chunki menga shu qulay. Pexotani ham o'ldirib biladi, ammo Jaguar va Bronik modifikatsiyada. Men ham shunaqa. Xameleon lekin eskisi, chunki unisi vaqti ham yo'q, lekin menga eskisi qulay. Xo'sh. Kelinglar, sizlar bilan turnir ko'rib chiqamiz. Prostaga nimalar o'zgarish, nima ko'ramiz bolalar. Protiv, noob, anchagina. Xo'sh, birinchilar kelinglar, resurslar qayerda ko'rsatib o'tay. Xo'sh, baza tomon 2 ta ham 2 tadan, 2 ta bu yerda, o'rtada jami 3 ta, bu yerda bitta, bu yerda bitta va 2 ta, 4 ta, 6 ta ana. Xullas, resursi ko'p karta bu kichik bo'lsa. Xo'sh, ketdik, vaqtni olib o'tirmaymiz. Boshda 12 qo'yaveraman, chunki resurs serishda men ancha olganman, protiv bo'lgani bilan. Xo'sh. Menimcha 3-minutda qaranglar. Sizlarga tushuntirib o'taman. Qaranglar, ko'rsanglar ikki xil narsa. Bittasi Joker korobka, bittasidan dron beradi. Boshida bitta, keyin vaqtga qarab следующийsiga qarab dronlar 2 ta, 3 ta, 4 tagacha ko'payishi mumkin. Aniq sonni bilmayman, bu uchun uzr so'rayman. Men ham endi razraботчик emasman, men ham endi oddiy igrok. Tushunmaganlar uchun iloji boricha tushuntirishga harakat qilaman. Va bitta narsani sizlarga aytib o'tmoqchiman. Bu turnirlarda iloji boricha rush qilib o'rtan bermaslik kerak. Chunki dron olsangizlar, protivni kazarmasini yo любой ana shu zonasini buzib o'tiradi. Men iloji boricha olishga harakat qilganman, bu yerni ham olganman, qaranglar. Berib qo'ymaganman buni. Va bu yerni ham olganman. Xo'sh, keyin sizlarga bitta aytib o'tadigan narsam, bu hozir yangi karta, bu o'tgan yil Jokerda yo'q edi bu karta ham. Va boshqa karta edi. Va bitta narsaga e'tibor qilinglar. Hozir qutidan sraz tepasiga nima chiqyapti? Dron. Avval karta chetidan chiqib kelardi, ana shuni o'rtaga qarab. Xo'sh, qaranglar, men aytganim bo'yicha ana bu chiqib ketdi-yu. Bu kuchli urib o'tiradi. Qaranglar, qanaqa urib o'tiradi. Shuning uchun o'rtani bermaslik kerak. Xo'sh, vaqtni olib o'tirmayman. Chiqamiz bundan. Xo'sh. Blitz. Bitta pavida qilganimni ko'rsataymi? Mayli, davay, shuni ko'ramiz, kelinglar. Chunki bunda optni o'ynaganman. Birinchisi edi bari noobroq, o'shani ko'rsatmoqchi edim. Lekin ungacha yana bo'y qilib qo'ydim. Shuni ko'rsataman.
Xo'sh, karta Noviy Rozvel ko'rganinglardek. Ha, yana bitta narsa. Turnir bo'lib o'tardi. Turnir shu kartada edi o'sha payt ham. Xullas aytganimdek, bu yerda va o'rtada va bazada bitta chiqardi va dron ana bu yerdan kelardi va ikki tomondan shu. Har xil xullas. Xo'sh, bo'ldi vaqtni olib o'tirmaymiz. Sразу uchishlarga chiqqanman va строильный двор. Suboda yashik ardamgi bu chunki rivojlanishga katta yordam beradi. Yarim minutdan keyin dron chiqadi. Qaranglar, birinchi dronlar o'rtadan chiqar ekan. Ikkinchi daqiqada bitta sal keladi ketadi. Agar ko'rmasa o'tmaydi. Agar ataga qilsangiz agar keladi qaytib. Agar qolganlar ham yaqin bo'lsa yopishamiz. Udari juda qattiq, ko'payib ketsa eplash qiyin. Qaranglar dekan qanaqa uron beradi. Bu tipa bizon desak ham bo'ladi. Bizonni uchadigan joni kam varianti. Joni qashlanmagan variant desak ham bo'ladi uchadigan. Shunaqa narsa bu. Xo'sh, bu yerdan zombilar chiqadi. Ana bu o'rtalardan gidita pexota turgan joyda dron chiqadi. Mana o'zi chiqadi 3-minutda. Aytdim-ku, ikkita sirari chiqdi. Bu yerda ham ikkita xullas ko'payib boraveradi ular. Va zombi chiqadi orqasidan. Zombi ham kelyapti. Zombi o'rtaga ham tashlaydi ba'zida. Ha, missiyasi nima deyishinglar mumkin? Missiya 50 ta dron kim birinchi bo'lib o'ldirsa, o'sha yutadi. Shunaqa yo'q. Lekin birov g'ash qilib qolsa bo'ldi, yutqizdinglar. Masalan, siz dron urayotgan payt chetdan kelib sizni urib ketsa, juda alam qiladigan joy. Qaranglar. Dron zavod bo'lib ketdi bu yer. Agar ana shu hamma dronni bir kishi uraman desa bo'lku, boshda qiynaladi. 4-yilda hech narsa yo'q-da, masalan menda. Lekin zdaniya bor. Zdaniyaga resurs ketgan. Bari bular qiyin-da. Tugamaydi ular, yana chiqaveradi. To'g'rilarni o'ldiraman degunizcha. Mana. Juda ko'p. Quloq joker qarab qolish juda qiyin. Uronni qaranglar. 13 full kazarma. Qanaqa urib yotibdi. Zavodni qaranglar. Qanaqa jonni yarim qildi bashli. Xullas shunaqa event kelgan. Har daqiqada dron tashlayveradi. Mana 3 sekunddan keyin chiqadi. Chiqdi u. Xullas bolalar shunaqa blitz kelgan. Man qaranglar, taktika nima qilish kerak desanglar, sopra uchun dikabraz to'ldirish kerak. Konfo uchun endi nima qilsa yaxshi? Siklon bilan Tayfun yaxshiroqda. Iloji boricha Serafim va Siklon Tayfun king. Shu yaxshiroq taktika. Ha. O'rtada bo'lganimda bilmasdan yutib qo'yganman. Zvezda kerak emas edi menga. Nechov xullas shunaqa event kelgan va sizlarga yana bitta aytib o'tayotganim, agar kimga donat xizmatlari shu VIP dasturlar kerak bo'lsa, hammasini olib beramiz. Bizga yozishingiz mumkin, kommentga yozsanglar, biz Telegram
Telegramimizni beramiz, aloqaga chiqamiz sizlar bilan. Xo'sh, ishonchli va tezkor olib beramiz donat xizmatlari bor. Xo'sh, videoga fikringizni ko'rmoqchiman va bitta sizlardan uzr tomoni modifikatsiyani qo'llaymiz deganim shu sal xato ketdi. Endi uzr sizlardan. Men yaxshi foydalandim deb o'ylagandim-da. Men endi ko'p bo'y qo'ydim bugunga. Xo'sh, karta Secretный put turnirniki va Новый Rozgel Blitz. Xo'sh, bolalar, mayli. Endi sizlarga omad tilaymiz. Men esa videoni joylayman. 10 minut bo'ldi video. Like, komment kutib qolaman sizlardan.